Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar va kanalimiz obunachilari. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video roligimizni sizlarga taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Gollivud kino olami yulduzi, kino rejissyor, ssenarist, muzikant hamda aikido jang san'ati ustasi Steven Seagal 1952-yilning 10-aprel sanasida AQShning Lansing, Michigan shaharchasida dunyoga keldi. Uning otasi Samuel Steven Seagal va onasi Patricia Seagal bo'lgan. Steven Seagalning so'zlariga ko'ra, uning otasi va bobosi Rossiyaning buddist hududlaridan birida yashab kelishgan va keyinchalik 20-asrning birinchi yarmida AQShga ko'chib kelishgan. Seagal bolalik chog'lari davrida uning bobosini mongol deb chaqirishganini eslaydi. Ammo u aslida mongol, buryat yoki qalmoq bo'lganligi noma'lum. Seagalning onasi irlandiyalik bo'lgan. Seagalning so'zlariga ko'ra, onasi poraxo'rlik bilan shug'ullangan ekan. Qahramonimizning kino olamiga kirib kelishi 1988-yilda Yaponiya davlatida boshlangan. Uning birinchi suratga tushgan filmi Nad zakonim, ya'ni yuqorida qonun kinofilmi bo'lgan. Ushbu filmda Steven Seagal Nico Toscano rolini gavdalantirgan. Steven Seagal 1990-yilda Aksincha o'lim va o'lim bilan belgilangan. 1991-yilda Adolat uchun, 1992-yilda Qamalda va 1994-yilda O'lim xavfi ostida hamda 1995-yilda Qamalda qorong'u hudud deb nomlangan kinofilmlarda turli xildagi rollarni ijro etgan va qolaversa 1994-chi hamda 2000-yillarda suratga olingan Markaziy parkning shahzodasi deb nomlangan filmlarda prodyuser va rejissyorlik ham qilgan va juda katta pul miqdorida gonorar sohibiga aylangan. Har bir mashhur kino yulduzlarining, xususan aktyor va aktrisalarning muxlislar e'tiborini qozongan o'ziga xos qobiliyati va xislatlari bor bo'lganidek, Steven Seagalning ham o'ziga xos qobiliyatlaridan, ya'ni rol bajarishda jiddiylik va jangovar holatda har xil turiklarni bajara olish qobiliyati millionlab muxlislar e'tiborini tortgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Steven Seagal 1988-yildan to 2016-yilgacha 48 ta kinofilm va seriallarda turli xildagi rollarni ijro etgan. 2016-yilda taniqli amerikalik aktyor Steven Seagal Rossiya prezidenti Vladimir Putin tomonidan rus pasporti bilan taqdirlandi va 2018-yilda Rossiya Tashqi ishlar vazirligining Rossiya va Amerika gumanitar aloqalari va umumiy madaniy meros masalalari bo'yicha maxsus vakili etib tayinlandi. Taniqli aktyor Steven Seagal 2017-yilda xalqaro jang san'at turnirida faxriy mehmon sifatida qatnashish uchun Toshkent shahriga tashrif buyurdi va ushbu turnirni janglarini kuzatayotib davlatimiz haqida quyidagi so'zlarni bayon etdi. O'zbekiston juda mehmondo'st diyor ekani haqida juda ko'p eshitgandim. Yurtingizga kelishim bilan meni tantanali ravishda kutib olishganini ko'rib rosa quvondim. Mamlakatingizda so'nggi yillarda sport jadal rivojlanayotgani va sportchilaringiz erishayotgan yuksak g'alabalarga havas qilamiz. Meni buyuk allomalar, dunyodan olgan sportchilar kamol topgan yurtga taklif etishganidan behad mamnunman. Bugungi kunda bu aktyor Rossiya davlatining Sankt-Peterburg shahrida o'z faoliyatini yuritib kelmoqda. Hozirgi kunda aktyor 68 yoshda. Aziz yurtdoshlar,
Ushbu mavzuyimizni sizlarga to'la-qo'lli tarzda yoritib bera oldik deb umid qilamiz. Kanalimizdan uzoqlashmang va biz bilan birga bo'ling. E'tiborlaringiz uchun rahmat.